Alo, alo. Ben. Alo. Anaqa qilish kerak. Go'sht ichiga bolalarda kuchli atravleniya qiladigan biron nima topib solish kerak. Voy, O'limdan qo'rqaman. so'zi atravleniya bo'ladi. Bekobod shaharda bilyapsizmi, tinimsiz shunaqa chiqyapti. Gulduran olib tashlayaptiku. Yuz foiz ketadi. Durasiyam, rahmoziyam. Balasi ham, battari ham hammasini javobgar qiladi. Uning uchun nima qilish kerak? Bironta vrach tanishingiz yo'qmi? Yo'q, vrach tanishim yo'q. Nima? Qizim aptekachi. Voncha yaxshi. Qizingizdan sekin bilingchi, nima bolani kuchli atravleniya qiladi. Voy, meni qizim unaqaga yo'l qo'ymaydi. Siz sekin so'rang, boshqa aptekadan olamiz. Bitta u atravleniya qilsa, ana uchinchiga borib registratsiya qiladi. Ko'p bolalar atravleniya bo'ldi deb anaqada bo'lib ketadi hammasi. Muhimi bo'lib ketadi-ku. Unda hech kim o'ldi o'ldi unaqa narsa bo'lmaydi. U prosta atravleniya bo'ladi. Uchinchiga boradi. Butun bog'cha bor o'rgandan keyin oziq ovqatni keyin dokumentda ichiga kirib tekshirib ketadimi? Topilib chiqadi. Hammasi. Men hali qizimdan so'rayman. U unaqaga yo'l qo'ymaydi-da. Qo'ymaydi-da. Unaqaga oyoq qo'ying, kichkina o'tiring. Nima kerak sizga? Shunaqa qilyapman demang-da. Nima atrofiga qiladi deb so'rang, bo'ldi. Ana Nargiza jinoiy bo'lyapti, yordam beryapti. Hech kim yordam berayotgan yo'qmi? Hech kim yordam bermayaptimi? Ko'chada mana gizillab yuribmiz. Birov bir so'm berib, mana o'zing tiklab ol deyaptimi sochda? Onora bilan o'ziz gaplashasiz. Ha, o'zim gaplashaman. Dorini olib bersangiz bo'ldi. Nomini aytib bersam bo'ldimi? Konkretni bo'lish kerak-da. Ertaga tekshirganda chiqib qolish kerakmi? Anoropaga aytsam, go'sht ichiga solib, ovqat pishayotgan ovqat ichiga shuni sovg'asin bo'ldi. Gruppasi bo'ldi, yana go'shtni ovqat tekshiradi, hamma narsani tekshiradi, rahbariy olargacha. Ular o'zi firmasidan ajraladi, ishdan ham kelib, ko'tdan qisib uyda o'tirar ekan. Do'stim. Bila bering menga bo'ldi. O'tdi, do'stim. Xo'p, rahmat.